Xabaringiz bor, kitobsevarlar tanlovi bo'lgan yosh kitobxonning bu yilgi 20-30 yosh toifasida andijonlik Fatima Mamtaliyeva g'olib bo'ldi. Prezident sovg'asi sifatida Spark avtomobilini qo'lga kiritgan qahramonimiz Toshkentdan avtomobiliga mingan holda Andijon tomon tantanali ravishda kuzatilgan edi. Tengdoshlar orasida eng yaxshisi deya topilgan Fatimani andijonliklar bugun qanday kutib olishdi? Muxbirimiz hayajonli va baxtli lahzalarga boy yorqin voqeaning guvohi bo'ldi. Andijon shahridagi yoshlar markazi bugun har doimgidan ko'ra gavjumroq. Sababi bu yerda yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichida muvaffaqiyatli ishtirok etganlarni tantanali tarzda kutib olish rejalashtirilgan. Ular orasida mutlaq g'oliblikni qo'lga kiritib, Spark avtomobilini sohibiga aylangan Fatima Mamtaliyeva ham bor. Oilaviy o'qituvchilar oilasimiz Fatimaxon yosh kitobxon tanlovini respublika bosqichida ishtirok etdi. Prezidentimizning sovg'asi Spark mashinasi sohibi bo'ldi. Nihoyatda kuchli hayajon bilan farzandimni poytaxtdan kelishini kutib turibmiz. Samimiy tabrik va qutlovlardan so'ng g'olibimiz so'zga chiqib, yig'ilganlar bilan musobaqa taassurotlarini ulashdi. Yillar davomida o'qigan asarlarim, bilimimni ko'rsatish meni asosiy maqsadim edi. Shu bois menga eng oliy mukofot nasib etdi. Sizlarni ham barchangizni mana shu bilim yo'lida, kitob o'qish yo'lidagi safarga chorlab qolaman. Mana shunday bilimlilar, zihonlilar orasida turganimdan bugun juda ham xursandman. Shu kunning o'zida mazkur ko'rik tanlovining 10, 14 hamda 15-19 yosh toifalari bo'yicha ishtirok etib, yuksak natijalarni qo'lga kiritgan Ilhomjon Isroiljonov hamda Dilnavoz Haytahmatovalar ham taqdirlandi. Bu tanlovga qiziqishim 2018-yildan boshlangan. Bunda ustozimning xizmatlari ketdi. Ustozim Malhuma Abdullayeva bilan birgalikda 2021-yilgi mavsum uchun qattiq tayyorlandik. Mehnatlarimiz samarasi bo'ldi. Albatta 3-chi o'rinni qo'lga kiritdim respublika bosqichida. Bu yerda ham taassurotlarim ulkan. Bu darajada kutib olishlarini kutmagandim to'g'risi. Insonning shaxsiy rivojlanishi uchun eng kuchli turtkilardan biri bu shubhasiz munosib rag'batdir. Kitob o'qishga bo'lgan muhabbat sabab avtomobil sohibiga aylangan yurtdoshimizning tutgan yo'li yoshlar uchun ibratdir.